Mana mani xafa qilib, mani nervimga tegib, urushib urishib endi choyxonaga ketyapti. Sizga gapim bor. Kelinlarni, ayollarimizni ranjitib bo'lmas ekan, xafa qilib bo'lmas ekan. Uni sababini ham To'xtab tur. aytyaptilar, nimaga xafa qilib Shoshmaydi. bo'lmasligini. Shoshmaydi. Как раз. Shoshmayman, Chunki eshitdim. bular qabirg'adan yaralmishlar. Mana buni eshitdim-da. Eshit, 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 to'xta. Aytadilar: "Sizlarni jannatdagi ayollaringiz har bir suyuvchi bolajon ayollardir." Ha, bolajon emas shundoq. Mabodo g'azablansa yoki unga nisbatan yomon muomala qilinsa va yo eri undan g'azablansa, erini qo'lini ushlab, "Qo'lim qo'lingizda, to rozi Qo'lim bo'lmaguningizcha qo'lingizda. kiprik qoqmayman" deb Qo'lim turib olgan ayol, mana bu sizlarni jannatdagi ayollaringizdir, dedilar. Tushundingmi? Demak, ayol kishi Yaxshi. erini Bo'ldi. rozi qilishlikda shu darajada bo'lishi kerakki, mana bunaqa holat bo'lganda uni qo'lini ushlab, "Siz mendan rozi bo'lmaguningizcha man uxlamayman" deb turib olishligi lozim ekan. Tushundingmi? Shuningdek, ayol Yana kech payt qo'yib beraman. Давай. Sog' bo'l. Yaxshi o'tir. Qo'lim qo'lingizda. Bay bay.